Mana sinfdoshlar. Mayavkaga tayyorgarlik. Katta повар Mahmud. Ha, bo'ladi. Yordamchisi Nodirxon. Biz mana kartoshka archigich. Nima deydi anavi? Kachigar. Men ham kachigar yordamchi. Ha, Ravshan, Choy yo'qmi? O'tkir. Sen o'tiraver, bo'ldi. Hamma tishlab tur. Ha, bo'la. Xayrli ana. Zelin qo'sh. Zokir quymi? Ha, bitta qo'y. Mana Qahramon, Baqish, Mana bir ozgina bir Yo'q, Mahmud Povur, biz videochi, produser. Sir. Bu Farhod, mana Farhod. Kartoshka achyapti mana. Sinfdoshlar. Iching mana u bilan o'tadi o'zi kishini urdi. Yo'q, bitta uyimga bir kasa. Kolbasami? Choy ichamiz. Yo'q, yur, zaradkaga qo'yaylik dedi. Shu bilan keyingiga bordik. Bu ko'l mana, o, baliq tutyapti mana. Ko'ldan olib yerda ko'lda. Ha. Baliq tutyapti mana. Ha, u yerda baliq qabul qilyapti mana. Zokir. O, Tuzlanmaganmi qahramon? Yo'q, yo'q, tuzlanmagan, tuzlanmagan. Pastga Ravshan. Ikkalasi bersa, ikkalasi Kecha ichiyman deyapti, akaga. Pivo ichadi-ku. Pivo bilan sal ochib ol, bo'lmasa. O'tkir pivo ichadi-ku. Yo'q, endi pivo ichmayman. Ochib oldim-da Ravshan. Oldi, oldi. Oldiga bo'lmasa, давай. Oldik, mayli. Qani, qani. Quyinglar, Farhod quyar mana bu. Raksak olay to'xtay. Ovqat yemasdan man oq bir go'sht narsa yo'q. Hozir ichasizlar. Bitta bitta ichinglar keyin. Ertaga so'gamiz keyin aroq chiqargan. Meshta, meshta. O'shanma. Ey, kartoshka nima bo'ldi? Kartoshka bo'ldi, men oxiri ochyapman. Ey, piyozing bormi? 3 ta piyoz qoldi. Ovqat ustiga zaksa qilish. Men buni olib qo'y. Yo'q, yo'q, qo'yaver, bu yetadi. Bormi? Bor, bor. Baliqqa.